Дамы и господа, ассаламу алейкум и добрый вечер всем, кто сегодня вместе с нами здесь, в великолепной Хумо-арена, в самом сердце прекрасного Ташкента. Компания Raised Boxing с гордостью представляет вашему вниманию грандиозный вечер профессионального бокса. 12 элитных поединков с участием сильнейших бойцов Узбекистана и зарубежья. Сегодня нас ждут скорость, характер, мощь и бескомпромиссные противостояния. Генеральными спонсорами сегодняшнего вечера выступают компании Seven Saber, Cheers и 1xBet. Мы благодарим вас за поддержку профессионального бокса. Турнир проходит под эгидой WBC Евразия и Федерации профессионального бокса Узбекистана. Итак, открывает сегодняшний вечер первый поединок программы. И разрешите мне первым делом представить судейскую коллегию. Раджапов Сухроб, Рахманов Исламджон, Паттыев Нурмухаммад. Рефери в ринге Сабир Хакимов. И в синий угол ринга приглашается боксер из Казахстана Алтай Кажимурат. Стиль қарапайым, но не қарапайым стиль 11 демек ордалы ағайын. Менің стилім маралым, стилім қазалы. Ей Құдай, сексеуілден жақындарым бізді бақылайды. Мен стилім жалағаш, сенен бай көрінем, тұрсам да жалғанаш. Мен стилім мүлде бөлек, терең өзек. Мен стилім қара бұқа қаш, сені сүзет. Стилім Ньюкасл, жаңа қорған, тарихта толы дорба, мұнда бұзық балдар. Стиль таза Қызылорда, мұнда бұзық балдар. Стиль таза Қызылорда. Өзім өлін төсегім, ерекше бұл қалада өкпеге оттегі. Кім болсың да табылады бас бұстайтын эго. Той себя тут строить шашылады бұтты лего. Егінге жақын бірақ жоқ бізде веган. Балдардың бәрі диги үйдің дрегі. Қыздардың бәрі студаж, покрути Volkswagen. Стройный штрих код, шит-тик, түр-тик. Оп, ақ бәрі келді. Бастары тәкететін вайттана келді. Оп, ақ бәрі келді. Ұшырып әкетеміз тағып алып белді. Оп, ақ бәрі келді. Стиль таза кісі ол қимылдары белді. Оп, ақ бәрі келді. Әрі-бері шайқап белді. И его соперник в красном углу ринга. Боксер из России Шахабаз Махмудов. Barchaga assalomu alaykum qadrli do'stlar. Humo-arena poytaxtimizdagi muhtasham universal saroy bugun sizu bizni yana bir ajoyib boks oqshomi bilan yuzma-yuz qilmoqda. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, professional boks ixlosmandlari. Darhaqiqat bugun Humo-arena bir-biridan qiziqarli o'tish kutilayotgan professional boks janglariga mezbonlik qilmoqda. O'zbekiston Professional boks federatsiyasi hamda WBC Evraziya tashkiloti ushbu jang kechasini aynan Toshkentda tashkil etdi va bizni bir-biridan qiziqarli ajoyib qarama-qarshiliklar kutib turibdi.
Barchaga assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Demak, bugun Race Boxing promotorlik kompaniyasi ilk bor katta boks oqshomini Toshkentda Humo Arenada o'tkazmoqda. Итак, Bizni oldinda в синем углу WBC ринга Евроазия kamarlari uchun qiziqarli спортсмен из Казахстана. Его рост 178 сантиметров, вес 69 килограммов 500 грамм. Его рекорд 6 профессиональных боев, 2 из которых нокаутом. Молодой казахстанский проспект Алтай Кажамурат. И его соперник из красного угла, боксер из России, его рост 180 сантиметров, вес 69 килограммов 400 граммов. Его рекорд впечатляет: 12 побед, 9 нокаутов и ни одного поражения. Ярко выраженный панчер из России Шахабаз Махмудов. Bizda birinchi qarama-qarshilik super yarim o'rta vazn toifasida 69.8 kilogrammda bo'lib o'tadi. Rossiyalik Shahabbas Mahmudov Qozog'iston vakili Altay Xo'jamuratga qarshi bahs yuritadi. Jang referisi Sobir Hakimov Jizzax. Ushbu qarama-qarshilik 4 raund etib belgilangan. Demak, qizil burchakda Shahabbas, ya'ni Rossiya vakili, ko'k burchakda esa Qozog'iston vakili Altay Xo'jamurat. Birinchi raund boshlandi. Shahabbas Mahmudovni menimcha o'zbekistonlik boks ixlosmandlari yaxshi bilishadi. Havaskor boksda ham ajoyib natijalar qayd etgan va o'zbekistonlik yanglishmasam Bilolbek Mirzarahimov bilan jang qilgan edi. Professional yo'nalishda ham Muhammad Salim Sotvoldiyev hamda Maqsud Jumayevga qarshi ringga ko'tarilgan. Bundan tashqari Iqboljon Xoldorov bilan ham jang o'tkazgan ekan, 69 kilogramm toifasida va Iqboljon Xoldorovni havaskor boksda mag'lub qilgan ekan. Shahabbas aytib o'tdi, 12 ta jang o'tkazgan va barchasida g'alaba qozongan. 9 marta muddatidan avval yakunlagan janglarni. Altay Xo'jamurat esa 2 ta g'alaba va 4 mag'lubiyat. Xullas, o'zingiz anglab turibsiz, bu jangda yaqqol favorit Shahabbas Mahmudov har jabhada tajriba nuqtai nazaridan ham raqibiga nisbatan ustunroq. 75% nokaut natijasi bor Shahabbasda. Aynan uning janglari ko'proq, 12 ta, raqibda esa 6 ta jang bor. Shulardan 2 tasi g'alaba, 4 tasi mag'lubiyat, lekin raqibda ham 100% natija bor. Ya'ni 2 ta g'alabasini barchasini nokaut orqali qo'lga kiritgan. Hozir Shahabbas lekin birinchi raqamli 4 ta mag'lubiyatini ham barchasida muddatdan avval mag'lub bo'lgan ekan. Lekin 2019-yil o'sha Rossiya ichki chempionatida barcha raqiblarini o'sha havaskor boksda barchasini nokautga uchratib, yaqqol favoritligini isbotlagan ekan. Aynan Shahabbas. Ko'ramiz, ringga qaytamiz. Hozircha o'rganish raundi davom etyapti. Tanaga zarba 2lik Shahabbas ijrosida. O'ng qo'l tanaga zarba juda kuchli bo'ldi, his qildi. Altay Xo'jamurat. Lekin bo'y borasida biroz ustunlik Qozog'iston vakili tarafida yanglishmasam, menga shunday tuyuldi. Jeb zarbalarini ishga solyapti. Hozircha ikkinchi raqamda harakat qilyapti. Markazini Shahabbas egallagan va ketma-ket zarbalar yo'llashda davom etyapti. Albatta qarshi hujumga ham o'tib turibdi Altay. Bo'sh qoldirgani yo'q, o'sha javob zarbalarini beryapti. Hozir yelka bilan ham zarba berib yuborildi menimcha. Nima bo'ldi? Boshlar to'qnashdimi? Yelka menimcha. Qattiq zarba berib yubordi yelka bilan. Sobir Hakimov hozircha Qozog'istonlik jangchining yuzida biroz qizarishlar, jarohat yuzaga kelishini ko'ryapmiz. Unda jarohat bor. Nazarimda allaqachon. Shahabbas stoykasini almashtirgan holda har ikki qo'lida birdek zarba yo'llay olar ekan. Birinchi raundning oxirgi soniyalari
Nihoyasiga yetdik, qadrli do'stlar. Orada ham ta'kidlab o'tdim. Bir qator nomdor bokschilarimizni jangi kutib turibdi. Jumladan markaziy jangda Murodjon Ahmadaliyev va ham jiddiy raqib Bekli Moskvaga qarshi jang qilsa, Razbek Mullajonov, Abdumalik Halakov, Nurislom Ismoilov, Shohjahon Abdullayev, Abdulloh Madaminov. Xullas, aslo zerikib qolmaysiz. Bizni kuzatishda davom eting. Ikkinchi raundga jangchilar taklif etilmoqda va ikkinchi raund boshlandi. Darhol ring markazini Shahabbas egalladi va yana tanaga kuchli zarba yo'llaydi. Qarshi hujum to'g'ri yo'llangan zarba, o'ng qo'l aniq. Yaxshi yetkazib oldi kross zarbasini. Shahabbas mana bu yerda klinch holat yuzaga kelyapti. Nazarimda Shahabbasni zarbalari biroz o'tkirroq va kuchliroq chiqyapti. Albatta, yuqorida ham ta'kidlab o'tdi Ma'rufxo'ja. Umuman havaskor boksda ham muddatdan avval g'alabalarni qo'lga kiritgan ekan. Demak, u kuchli zarba sohibi, pancher va lucky punchni ko'rishimiz mumkin bu jangda. Yaxshi, Qozog'iston vakili. Altayning zarbalari asosan himoyaga yo'llanmoqda. Klinch lekin Shahabbasning o'sha tanaga yo'llagan zarbalari asosan aniq ijro etilyapti. Menimcha og'riqli ham bo'lyapti, chunki Altay darhol klinchga kirib borishga harakat qilyapti har bir zarbadan keyin. Altayning o'sha chap biqinidagi qizarish alomati qanaqa jizgi emasda. Bo'ldi, mana chap qo'l, jigarga yo'llangan zarba. Menimcha jangni davom ettira olmasa kerak. Murabbiy turdi. Shogirdini jangga qaytarmoqchi, lekin mana bu holat Jangdan avval taxmin qilganimizdek, siz to'g'ri taxmin qilasiz. Ikkinchi raundda demak jang rasman yakuniga yetyapti. Shahabbas ushbu jangda muddatdan avvalgi g'alabani qo'lga kirityapti. Navbatdagi muddatidan oldingi g'alaba va biz har ikki bokschiga ajoyib jang uchun o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Ha, ko'ring. Chapaqay bokschining ustunlik tarafi shunda-da. Jigar qismiga, tanaga zarba yo'llashi oson bo'ladi mana. O'zi o'ng qo'lni hozirlaganiga qarang. Chalg'ituvchi-da. Altay o'ng qo'ldan zarba kutgan. Demak, Shahabbas Mahmudov g'alabali odimini davom ettiradi. 13-jang, 13-g'alaba. Albatta navbatdagi nokautni qayd etyapti Shahabbas va shu bilan professional rekordidagi 10-nokautga imzo chekdi. Итак, yanglishmasam, ushbu boks oqshomiga havaskor boks olamidagi anchagina mashhur bo'lgan ring anonseri Rishi ham tashrif buyurgan. U asosiy kartga chiqarmikin, Ma'rufxo'ja?
menimcha shunaqa bo'lsa kerak. Ajoyib jang, qadrli do'stlar. Rossiyalik hamda qozog'istonlik charm qo'lqop ustalari to'qnashuvi. Итак, в первом бою вечера нокаутом во втором раунде победу одержал Шахабаз Mahmudov, Россия. Shahbaz Mahmudov o'zining navbatdagi g'alabasini qayd etyapti. Biz esa galdagi qarama-qarshilikni siz bilan birgalikda bevosita tomosha qilib boramiz. Eslatib o'tamiz, siz Zo'r Play platformasi orqali ushbu janglarni tomosha qilib boryapsiz. Bugungi ajoyib boks oqshomida kutilgan qarama-qarshiliklar hali hanuz barchamizni xushnud etadigan charm qo'lqop ustalarimiz ringga ko'tarilishadi. Navbatdagi jangda hamyurtimiz Meroj Stantoshev Ungacha yana bitta jang o'tkazib olishimiz kerak. Hozir tojikistonlik bokschi hamda yana bir qozog'istonlik charm qo'lqop ustalari o'rtasidagi menimcha shiddatli jangni ko'rib olamiz. Endi albatta shu o'rinda bir Итак. ma'lumotni aytib o'tamiz. Meroj Разрешите мне объявить о втором бое сегодняшнего вечера. И перед этим перед этим объявить судейскую коллегию. Адилов Такирджон, Зарипов Достонджон, Мамаджанов Айбек, судьи этого боя. Рефери в ринге Шамсематов Исмаил. И в ринг приглашается в синий угол боец из солнечного Казахстана Бекзат Мусахан. Ha do'stlar, yon hakamlar hamda referi tanishtirib o'tildi. Hamda ringning ko'k burchagiga Bekzat Musaxan, Qozog'iston vakili taklif etilmoqda. Motivatsion tarona va uning og'ushida ko'rib turibsiz. Sportchi ringga ko'tarilyapti. Do'stlar, ushbu qarama-qarshilik 53,5 kilogramda bo'lib o'tadi. Islomjon Rahmonov, Tojikiston vakili, 6 ta jang o'tkazgan, 5 ta g'alaba va 1 mag'lubiyat. Bekzot Musaxanda esa 3 ta jang, 2 ta g'alaba va 1 mag'lubiyat. Do'stlar, har ikki g'alabasi esa muddatidan oldin qayd etilgan. И его соперник в красном углу ринга
из Таджикистана Исламjon Rahmonov. Islomjon Rahmonov darvoqe. Bugun referi sifatida xuddi shu ism sharifda hamyurtimiz faoliyat yuritadi. O'ziga xos auraga ega musiqa ostida sokin yurib ring tomon kelmoqda Islomjon. Tez orada u o'zining professional karyerasidagi 7-jangini boshlab beradi. Данный бой в промежуточном весе будет состоять из 8 раундов. В синем углу ринга спортсмен, чей рост составляет 167 сантиметров, вес 54 килограмма 900 граммов. Его рекорд 3 боя, 2 победы и 2 победы нокаутом. Восходящий легковес из солнечного Казахстана Бекзат Мусахан. И его соперник из красного угла. Его рост 168 сантиметров, вес 54 килограмма 200 грамм. Его рекорд 6 боев, 5 побед, 2 нокаута. Проспект из Таджикистана, тренирующийся в Санкт-Петербурге. Исламjon Rahmonov. Har ikki bokschi haqidagi ring anonsirini ta'rifini eshitdingiz, qadrli do'stlar. So'nggi tushuntirish ishlari, qoidalar yana bir bor amalga oshiriladi. Referi tomonidan undan so'ng esa jang boshlanadi. Jang referisi Ismoil Shamsimatov. Xalqaro toifadagi hakam 8 raund qilib belgilangan ushbu qarama-qarshilik. Demak, birinchi raund start oldi. Darhol tanaga zarbalar almashinuvi bilan boshlandi. Tezda boshlashdi jangchilar. O'zbekistonlik jangchidan yaxshi zarba. O'tda jang zarbasi tanaga ikkilik. Islomjon Rahmonov Tojikiston davlatini mana shu jangda bayrog'ini olib chiqayotgan bo'lsa-da, o'zi Sankt-Peterburg shahrida yashaydi va Rossiya boks maktabiga ega. Lekin unutmaslik kerak, Qozog'iston boks maktabi ham o'ziga yarasha chempionlarni kashf etgan. Bugun dunyo boksida o'z nomiga ega. Qozog'iston boks maktabi doim O'zbekiston bilan tengma-teng yurgan. Bizga doim o'zbek-qozoq boks qarama-qarshiligini ko'rish doim qiziq bo'ldi. Biza chap qo'l yon tomonidan yo'llangan kross zarbasi ras mo'ljalga chalaroq tegib qoldi-da. Bir bosh ustunlik qilyapti tojikistonlik bokschi. Ancha o'zini yig'ib olib ishlayapti. Qarshilik ko'rsatyapti albatta. Musahan ham ketma-ket zarbalar. Tegiklik tanaga mana o'tkaz oldi. Oldin qo'lda ikkilik. Tanaga va boshga aniq bo'ldi. Davrlar bo'ldi Qozog'iston boksi. Qozog'iston bokschilari Olimpiadada bir qator medallarni qo'lga kiritgan edi. Va davrlar keldi. O'zbekiston bokschilari hozir yetakchi. Bir narsani tomoshabinlarga alohida uqtirish kerak. Yaqin ijtimoiy tarmoqlarda
qozog'istonlik bokschilar bilan o'zbekistonlik bokschilar o'rtasidagi munosabatlar borasida fikrlar so'ralganida ko'pchilik yozganda u qadar yaxshi emas deb. Aslini olganda juda ham yaxshi. Ringda shunchaki raqib bo'lishi mumkin, lekin aslini olganda har ikkisi bir-birini hurmat, ehtiromda albatta katta professional boksda, ya'ni shu Shahram G'iyosov o'tgan kamar jangida Dmitriy Bivol bilan mashg'ulot qildi, birgalikda tayyorlandi mana shu jangga. Qozog'iston va O'zbekiston mana bu havaskor boksda bir-biriga qarshi bo'lsa-da, professional yuqori darajadagi boksda bir-birini qo'llab-quvvatlaydi. Yo'q, har ikkisida biz endi bir necha bor Olimpiya o'yinlari, Osiyo o'yinlariga borganmiz-ku, havaskor boksda bo'ladi, bilasiz. O'sha yerda ham qozog'istonlik hamda o'zbekistonlik bokschilar bir-biriga shunaqa hurmat ehtirom ko'rsatishadi. Ha, endi albatta Yo'q, qarshi deganda men raqobatni nazarda tutganman. Do'stlar, shu tariqa birinchi raundda yakunlab oldik. endi Shohruh o'sha Dmitriy Bivol hamda endi o'zi Qirg'izistonda tavallud topgan-ku, Rossiya sharafini himoya qiladi. Endi bir jamoa Matchroom promotorlik kompaniyasi bilan shartnomaga ega. Albatta, nafaqat Shahram, balki Murodjon Ahmadaliyev va o'zbekistonlik bokschilar bilan Bivolning munosabati juda ham zo'r, to'g'ri aytasiz. Demak, ikkinchi raund boshlandi, qadrli do'stlar. Siz Humo Arenadan mazkur boks oqshomini jonli tarzda tomosha qilib boryapsiz. Ring markazini egalladi. Bekzod Musaxon va oldinga boryapti. Chalg'ituvchi jeb zarbalari hukni ijro etgan edi, lekin bu zarbani siqib ko'ra oldi. Islomjon va qarshi hujumda tutishga harakat qildi. O'zi Bekzod Musaxonni o'sha zarbaga moyilligi va umuman hujumga o'tishi doim birinchi raqamli bo'lyapti, lekin buni natijasi kamroq bo'lyapti, chunki Rahmonov o'zini kam sonli zarbalari bilan yopib qo'yapti uni qilayotgan harakatini. Endi albatta bu oldinga bormasa, ikkinchi raqamda harakat qiladigan bo'lsa, Tojikiston vakilining yanada ustunligi oshib ketadi. Mana shunday zarbalar bilan uning baribir hujumini biroz bo'lsa-da cheklayapti. Сейчас поймаешь вот это. Так. Давай левый. Вот. Вот. Налево. Вот. Молодец, Ислам. Aniq zarbalar soni oshib bormoqda Tojikiston vakilida. Прямой держи. Либо снизу голову, либо прямой. Кого не бей. О, молодец. Попробуй сдвоить левый. Да, левый сдвой. Левый сдвой. Не, ты не сдвинь. Zarbalar almashdi. Levый сдвой. Biroz shov ham qilib qo'ydi. Tomoshabinlarning fikri, arenadagi tomoshabinlarning fikri doimo qiziq bo'lgan, eshitgan bo'lsangiz tagidan ko'tar deyapti. Perkot zarbasini nazarda tutyapti-da, albatta. Yaxshi ko'rinadi boshida. Ha. Ya, usta mazasini al, oldin olmay mazasini al. Turma birovni. Qo'llar, oyoqdagi harakatlarning jozibasi, kapalakda yengil harakat qilish borasida menimcha dunyo boksi Abdumalik Xalaqovdan dars olish kerakda. Endi odatda Больной левый, пиши голова. bu uslub boksiga xos. Поработай. Lekin uni so'nggi yillarda o'zlashtirgan. Не опускай, Ислам. Endi albatta O'zbekiston terma jamoasida ko'plab mutaxassislar ham Бегай за ishonib ним, boryapti. прожми его. Yaxshi perkot, kuchli va navbatdagi ketma-ket seriyalar. Rahmonov menimcha Hisob ochilyapti. Ислам, расслабься. kutilayotgan edi shu holat. Kutilayotgandi.
Спокойно. Еще раз. Спокойно, только спокойно. Давай. Jangni davom ettirmoqchi. Vaqt tugab qoladi hozir. Bu albatta qozog'istonlik jangchining foydasiga ishlaydi. Mana bu tanaffus juda ham ayni vaqtida bo'ldi. Lavhalarini bizga namoyish etishyapti. Knockdown bo'lgan vaziyat. Тем, давай. Виси на нем. Demak, navbatdagi raund Прямой правой. va Либо снизу. jangchi Вот. mana bu javob zarbasi yaxshi. Прямой правой. Navbatdagisi Shahar Правый прямой только. nakdaundan aksincha motivatsiya Дерни, oldi. он все кидает правый. Наблюдай за правой. Проваливай и доказывай. Harakatlar Левый накрой. Сразу двойным. qaytdan foydalanadi Rahmonov. Левый накрой его, блядь. Ikkinchi raundda ham yaxshi boshlagan Qozog'iston bokschisi. Вторую атаку делай. Raund oxiriga yetib kuch tugab qolgani sababli mana bunday intensiv jang ko'rsatishi o'zi bo'lmaydi. Albatta har doim o'sha pressingda Вот доказывай. Давай. Молодец. Yengil knockdown holatining tushib qolyapti Qozog'iston vakili. Давай, здесь зарабатывай. ketma-ket zarbalar menchiki. Иди в угол, блядь. Иди в угол. Ha, murabbiy to'g'ri qaror qabul qildi. Murabbiy to'g'ri qaror qabul qildi. Lekin mana bunday matonat uchun gap bo'lishi mumkin emas, shunchaki mardonavor jang qildi oxirigacha. Tomoshabop jang uchun har ikki do'stlarimizga minnatdorchilik izhor etamiz. Mo'jon Rahmonjonov hisobiga demak 3-chi nokaut yozilyapti karyerasi davomidagi. Bu uning 6-chi g'alabasi. O'zi ko'p ham janglarda nokaut qayd etavermaydi, lekin mana bu jang ulardan mustasno bo'ldi va chiroyli muddatdan avvalgi g'alaba bilan ushbu jangni yakunlayapti. Bir narsani alohida e'tirof etmoqchi edim. Ahmad aka, so'nggi 10 yillikda Markaziy Osiyo davlatlari bir tanu bir jon bo'la oldi. Birgina o'sha Amerikaga yo'l olgan, jahon chempionatiga yo'l olgan terma jamoamiz a'zolarini kutib olgani chiqqan o'zbeklar, ya'ni olomon orasida Qozog'iston, Tojikiston, Turkmanistonlik qo'shnilarimizni, qirg'izistonlik qo'shnilarimizni ko'rib ochig'i menimcha har bir yurtdoshimiz, nafaqat bizning yurtimiz vakillarini, o'sha qo'shni do'stlarimizni ham boshqacha bir g'urur, iftixor tuyg'usi bilan siylasa kerak. Mana shundan bilinib turibdi. Итак, в этом бою техническим нокаутом во втором раунде победу одержал Исламjon Rahmonov, Tojikiston. Ha, tojikistonlik bokschini g'alaba bilan muborakbod etamiz va qozog'istonlik bokschi albatta tez orada Yanada kuchli bo'lib qayta oladi. amalga oshirib ringga qaytadi. Lekin umuman olganda qiziq jang ko'rsatib berishdi ikkala jangchi ham bizga. To'xtamay o'sha oldinga bordi va qiziq jangni taqdim etdi bizga qozog'istonlik vakil.
Endi esa navbatdagi jang. Bogdan Gorgol, Ukraina, Nurken Ibadullayev, O'zbekiston. Представляю следующий бой андеркарда. Приглашаю в рефери Раджапов Сухроб. Судьи Патыев Нурмухамад, Захид Камилов, Шерзот Аманлыков. И в синий угол ринга приглашается боец из Узбекистана Нуркен Ибадуллаев. Ringga vakilimiz Nurken Ibodullayev taklif etildi, qadrli do'stlar. Demak, hamyurtimiz ringga chiqib kelmoqda. Ushbu jang super yarim o'rta vazn toifasida 69.8 kilogramda bo'lib o'tadi. Vakilimiz qiziq 4 ta jang o'tkazgan ekan va barchasida mag'lubiyatga uchragan ekan. Umid qilamiz bugun o'zining ilk g'alabasini qo'lga kiritadi. Raqib esa ukrainalik debyutant jangchi. Debyutant yarim qo'lqop ustasi. Bogdan Gorgol bugun professional faoliyatidagi aniqrog'i bu yerda ma'lumotlar berilmagan ba'zida aslida olganda ma'lumotlari bor ekan professional boksda. Demak, to'g'ri, Bogdan Gorgol bugun professional karyerasidagi birinchi jangini o'tkazadi hamyurtimizga qarshi. Demak, hamyurtimiz 25 yoshda, Gorgol esa demak uning tengdoshi desak bo'ladi. Va professional boksdagi ilk jangi va natijani qayd etib qo'yish uchun И на ринг приглашается его соперник в красный угол ринга. Горгол Богдан, Украина. Hamyurtimiz Nurken Ibadullayevni burchagida Bahit Abdurahimovni ham ko'rib turibmiz. O'z vaqtida ajoyib bokschi bo'lgan va bir qator g'alabalari bilan barchamizni xursand qilgan edi Toshkent viloyati Tabray tumanida. Так не сиди, вимкни сиді, ти ж не гориш. Хочу, не хочу, знаю, не знаю, сильно налий мені чаю. Було, не було, як не цікаво, знаєш, налий собі кави і поспіши. Данный поединок предусматривает 4-раундовый бой в первом среднем весе. И в синем углу ринга боец, рост которого 176 сантиметров, вес 67 килограмм 700 граммов. Его профессиональный рекорд 4 боя. Локальный проспект полусреднего веса из Узбекистана Нуркен Ибадуллаев. И в красном углу ринга его соперник. Рост 178 сантиметров, вес 69 килограммов 750 граммов. Дебютант, молодой проспект, представитель украинской школы бокса. Сегодня дебют в профессионалах из Украины. Горгол Богдан.
qadrli do'stlar, ma'lumotlar yana bir bor e'tirof etildi anonser tomonidan. Jang referisi Suhrob Rajabov, Toshkent, O'zbekiston. Demak, yaxshi jang tomosha qilishdan umidvormiz qadrli do'stlar va jang boshlandi. Ushbu qarama-qarshilik 4 raunddan iborat. Ring markazini ukrainalik bokschi egallab turibdi. Va mana bunday zarbalarni ijro etishga ham muvaffaq bo'ldi. Ring markazini egalladi va tashabbusni o'z qo'liga olyapti. Mana ketma-ket zarbalar. Gargol. Endi Ukraina professional boks haqida ham uzoq so'z yuritish mumkin. Bilasiz, Aleksandr Usyk, Vasiliy Lomachenko, Gvozdik, Akoka Klichkolar bu ro'yxatni uzoq davom ettirish mumkin. Nomdor bazaga ega. Albatta, havaskor boksda ham juda ham kuchli Ukraina vakillari. Yaxshi kutib oldi. Asosiy zarbani chap qo'lda yo'llayar ekan Gargol. Nurken ham aynan chap qo'lda. Chapaqay bokschilar qarama-qarshilik do'stlar. Mana bu yerda ketma-ket zarbalar Gargol. Заканчивай правой. Yurtimiz biroz himoyani ushlashi kerak, chunki har bir zarba uni boshidan jo'nalyapti hozircha. Joyida turib qolyapti-da, aynan shu tufayli zarbalar o'tkazib boryapti. Biroz o'sha oyoq harakatlariga e'tibor qaratish kerak. Ring bo'ylab menimcha yana o'tkazib yubordi. Yana kuchli zarbani o'tkazib boryapti. Спокойно. Badullayev yaxshi mana bu safar himoyalana oldi. Lekin katta kuch sarf qiladi, tinmay oyoqda harakat qilsin. Shuning uchun menimcha birinchi raqamda harakat qilaverish kerak. Menimcha birinchi raqamda harakat qilsa erta knockdown ehtimoli oshsa kerak deb o'ylayapman, chunki ukrainalik jangchi ham orqaga qaytadiganga o'xshamayapti. Hujum bilan javob qaytargan menimcha ma'qul. Bir joyda qotib turgandan ko'ra, zarba yo'llamay turgandan ko'ra, turib kalta yegandan ko'ra urib kalta yeydi deydi-ku. Bu yerda baribir kardio gapiradi qadrli do'stlar. Ko'rib turganingizdek jismoniy holati anchagina yuqoriroq ukrainalik bokschini. Yaxshi kutib oldi. Badullayev harakat qilish kerak. Imkon har qanday raqibni mag'lub etsa bo'ladi. Nurakan. Raund so'ngiga 10 soniya vaqt qolyapti. Menimcha raund biz uchun silliq o'tmadi hozircha. Nurkenni o'sha qilayotgan menimcha yana bir xatolardan biri qo'llarini tushirib olayotgani bo'lsa kerak. Qo'llarini tushirib olishiga ham raqib majbur qilyapti-da. Menimcha charchash ham zarbalar qabul qilib oldi ancha. Charchash ham yuzaga keldi mana buncha zarba qabul qilib olgandan keyin. Ko'ramiz endi Baxit Abdurahimov o'zining tajribasidan kelib chiqib ikkinchi raundga qanday ko'rsatma bera oladi. A variant o'tmadi. Demak, B variantga o'tish kerak. Mana ko'rdik Ibadullayevdan ham aniq zarbalarni. Biroz shuni sonini oshirsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi albatta biz har qancha gapirmaylik, bu professional boks. Baribir ko'p narsa tayyorgarlikka bog'liq. Qolaversa, vazn tashlashlar qanchalik tiklana oldi, ko'p omillarga bog'liq. Raund boshlanyapti. Qoltanaga zarba bilan boshladi. Ukraina vakili. Yurtimiz zarba ko'tara olar ekan lekin. Boshida jarohat ham bor Nurkenni. Nazarimda boshlar to'qnashdi. David qil. Молодец. Zarbalar oldi. Молодец.
Ha, Kimda jarohat. jarohat? Har ikkisidan. Yo'q, menimcha Boshi raqibda. yorildi. O'sha boshlar to'qnashdi nazarimda. Олечка, уважно, уважно. На правую ручку скакай. Ko'rdingizda supervisor bosh bilan zarba berib yubordi. Ogohlantirish ko'rsatdimi yoki Yo'q, uni ham boshi qonyapti. Qara unga ham degan ma'noda aytdi. На правую ручку. Выйди на правую. И вот, вот, на правую. va WBC tashkilotidan ham maxsus mutaxassislar tashrif buyurgan va jangni diqqat bilan kuzatib borishmoqda. Hozircha supervisor hamyurtimiz Dilshod Abdurahmonov. Yana bosim qilyapti oldinga borib. Qiynalik. Bizcha Endi o'sha qarshi hujum, demak, strategiyasi qisman o'xshadi desak bo'ladi. Mana bu jarohat yuzaga kelganini, demak, asos qila olamiz. Покажи прямые, дальше снизу. Bular menimcha ko'ngildagidek emas. Налево и снизу, не так и низ, и так. Налево и снизу. Jarohat hamyurtimizda ham borga o'xshaydi. Bor. Налево и снизу, дай. Ham kuchli zarba o'tkazib yuboryapti tana qismidan. Nuriken yaqin masofadan Ukraina vakili juda ham ustalik bilan foydalanyapti menimcha. Aytib o'tganingizdek, masofani saqlasa yaxshiroq shekilli nazarimda. Lekin Nurken zarba ko'tara olar ekan. Ko'p og'ir zarba. Правый, прямые, левый снизу. B variant ham o kadar ish bermayapti hozir. Chunki Bagdan yaxshi o'qiy olyapti raqib rejasini. Qonli jang guvohi bo'lyapmiz, demak. Yaxshi Левый o'tkazib снизу, oldi. голову, Богдан. Mana shunday zarbalarni ko'proq, bunisi ortiqcha endi. Juda ham ketma-ket kuchli zarbalarni o'tkazib boryapti Ibodullayev. Menimcha endi bu jangni qutqarib qolish uchun nazarimda panjara bo'lishi kerak. Хорошо, еще раз повторяй. Bitta qarshi zarba, kuchli zarba va o'sha lucky punchni ko'rsak yaxshi bo'lardi. Lekin mana bunday kuchli zarbalarni o'tkazib yuborgandan so'ng tiklanish juda ham qiyin. Ha, bo'ldi. Suhrob Rajabov juda to'g'ri qaror qabul qildi, do'stlar. Ko'rdi, bildi va saqlab qoldi Ibadullayevni chuqur nokautda. Lekin e'tibor bersak, deyarli har bir jangda biz qon ko'ryapmiz. Bilmadim, bokschilar qo'lqopni ichiga tosh solib chiqishmaganmikin? Ya, bu narsalar albatta nazoratga olinadi. Albatta, hazil tariqasida. Albatta, hazil tariqasida aytilyapti. Odatda boksda qonli janglar MMA ga nisbatan kamroq bo'ladi. Lekin bilasizmi, hozir bu jangda boshlar to'qnashib ketdi, aynan. Shuning uchun ham har ikkisi jarohat oldi. Referini so'zini eshitgandim, zarbadan bo'ldi degandek bo'ldi. Qarang. Mana bu yerda takroriy lavhalar balki bizga namoyish etiladi. So much.
Ну давайте еще раз поприветствуем спортсменов. Qarang, boshni orqa qismidan jarohat olganda Ibodullayev. Qoshni-ku to'g'ri tushunish mumkin. Zarba oqibatida jarohat olgan, lekin boshni orqa qismi nimadir degan shekilli. Balki Итак, zarbadan kelib chiqqan. на второй минуте 41 секунде второго раунда техническим нокаутом победу одержал Gargol Bogdan, Ukraina. Demak, Ukraina vakili debyut jangida mana shunday tarzda g'alaba qozonyapti do'stlar. Hamyurtimiz esa navbatdagi mag'lubiyatini qabul qilib oldi. Biroz omadsiz kechyapti professional boksdagi faoliyati Ibodullayev uchun. Следующий бой андеркарда. Для следующего боя приглашаю в ринг рефери Рахманова Исламджона. Первый судья Мамаджанов Айбек. Второй судья Курьязов Атабек. Третий судья Сабир Рахимов. Сабир Хакимов, третий судья, да. И в синий угол ринга приглашается боксер из Западной Африки, Гана, Стивен Акон. Navbatdagi jang do'stlar 90 kilogramm vazn toifasida bo'lib o'tadi. Hamyurtimiz anchagina nomdor bo'lgan bokschimiz Shohjahon Abdullayev Afrika qit'asi vakili ganalik Stefan Akonga qarshi ringga ko'tariladi. Jang referisi Islomjon Rahmonov, Namangan, Norin, O'zbekiston. Albatta kuchli pancher raqiblik qiladi bugun hamyurtimizga. Barcha g'alabalari nokaut orqali unga kelgan va bugun yana bir nokaut ortidan kelmoqda bu ringga. Umid qilamiz maqsadi o'xshamaydi. Unda demak 8 ta jang, 8 ta nokaut bor, shuningdek 2 ta mag'lubiyat ham bor. Hamyurtimiz esa 6 ta jang, 6 ta g'alaba va 4 ta muddatidan oldin qo'lga kiritilgan g'alaba. Ha do'stlar, hamyurtimiz mana shunday seriya bilan kelmoqda va umid qilamiz bugun ham o'zining ajoyib jangi bilan barchamizni xursand qiladi va 7-muvaffaqiyatini qo'lga kiritadi. Yoshlar farqi 6 yosh ekan, ya'ni ganalik bokschi 6 yosh katta hamyurtimizdan. Bu jang 6 raund qilib belgilangan. И в красный угол ринга приглашается боксер из Узбекистана Шохджахон Абдуллаев. Shohjahon Abdullayev ringga chiqib kelmoqda do'stlar. Havaskor boksda ham bir bor muvaffaqiyatlarni qo'lga kiritgan. O'zbekiston terma jamoasi safida jahon chempionatlarida, Osiyo chempionatlarida ishtirok etgan, o'zi asli Andijonda tavallud topgan Respublika Olimpiya va Paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazida tahsil olgan. Ana Ruslan To'lebayev birga chiqib kelmoqda. Murabbiyi Akmal Hasanov hamda Ruslan To'lebayev. Endi albatta kimlardir qolib ketgan bo'lsa, o'zlari albatta murabbiylar orasida.
hamyurtimizning demak taxallusi show ekan, ya'ni balki bugun biz qiziqarli show ko'rarmiz. O'zi bugungi boks oqshomi unchalik ham zerikarli bo'lgani yo'q, juda ham qiziqarli bo'lyapti. Oliy janglar ko'rdik va mana bu yerda taxallusi show bo'lgan hamyurtimiz bizga show qo'yib berish uchun ring tomon yo'l olgan. Mana Sirojiddin Naimovni ham ko'rdik, birga chiqib keldi. O'zbekiston o'smirlar va yoshlar terma jamoasi katta murabbiy sanaladi. Sirojiddin Naimov o'z vaqtida Данный поединок пройдет в первом тяжелом весе и предусматривает 6 раундов. Hozir ham yaxshi formada. И в синем углу ринга спортсмен, чей рост составляет 184 сантиметра, вес 82 килограмма 600 грамм. Его рекорд 10 боев, 8 побед, 8 нокаутов. Жесткий джорнимен из Западной Африки, Гана, Стивен Аккон. И его соперник в красном углу. Рост 188 сантиметров, вес 83 килограмма. Его рекорд 6 боев, 6 побед, 4 победы нокаутом и ни одного поражения. Непобежденный панчер из Узбекистана Шохджахон Абдуллаев. Shohjahon Abdullayev ham barcha jangida nokaut bilan g'alaba qozongan. Shohruh yuqorida ta'kidlab o'tdingiz, Afrika vakilini o'sha nokautchi deya. Bizning bokschimiz ham xuddi mana shunday lucky punch ustasi, havaskor boksda ham ajoyib nokautlarni qayd etgan. Darvoqe 4 ta jangida. Demak, 67% nokaut ko'rsatkiciga ega hamyurtimiz hozir referi qonun qoidalarini jangchilarga tushuntirib o'tyapti. Yana bir bor albatta professional jangchilar qoidalarini buzishmaydi ataydan. Jangchilar o'z burchaklariga yo'l olishdi. Hamyurtimiz qizil burchakda, ganalik jangchi esa ko'k burchakda harakat qiladi. Barchasi tayyor, birinchi raund boshlandi do'stlar. Darhol ring markazi vakilimiz tomonidan egallandi. Boisi uning uslubi shunday. Bu jangda hamyurtimiz katta favorit deb ko'rsatilgan, lekin raqib 100%lik nokaut ko'rsatkichiga ega. Shu sababdan xavfli, istalgan daqiqada jang tugashi mumkin. Shu sababdan ehtiyot bo'lish kerak. Boshqalar uchun xavfli bo'lgan bo'lishi mumkin. Nazarimda hozir Shohjahonning oldida biroz ip eshishi qiyin bo'ladi. Chapalichasiga tushuntirganda. Ehtiyot bo'lish kerak. Anchagina chidamli bo'ladi Afrika vakillari ham. 6 raund qilib belgilangan ushbu jang. Asosiy zarbani chap qo'lda yo'llaydi. Abdullayev ham menimcha o'ng qo'l tanaga ham kuchli zarba va bosh qismiga ham qo'shib yubordi. Shunday tanaga yo'llangan zarbadan 5 tasi nazarimda Akonning qo'lini tushiradi sal. Sanab turamiz. Birinchisi ketdi. Ikkinchisi mana. Birinchi raqamli jangchi bo'lib ishlayapti hamyurtimiz. Jeb chalg'ituvchi jeb zarbalari burchakka olib keldi Shohjahon, lekin o'zi o'ylagan ishni amalga oshira olmadi hozircha. Va davom etamiz. Yana 3 tasi qoldi. Albatta. Odatda siz taxminlaringiz ko'p, o'zini oqlaydi. Birinchisi qattiq zarba bo'ldi. Ikkinchisi u qadar ijro etilmagan bo'lishi mumkin, lekin birinchisi tuta oldi. Biroz muvozanatdan ham chiqdi raqib. Oldin qo'lda o'q zarbasi ham o'tdi. Navbatdagi o'ng qo'l yon tomondan yo'llangan zarba aniq Abdullayev.
Akonni qo'llari tushmadimi? Taomli tushdi ancha. Navbatdagisi yaqin masofa klinchdan ham zarba berib chiqib ketsa, bu yaxshi xislat bokschi uchun. Islom Rahmonov diqqat bilan kuzatib bormoqda jangni. Yaxshi taniysiz bu referini, juda ham ijtimoiy tarmoqlarda mashhurlikka erishgan edi o'sha Shohjahon Ergashevni jangi bo'yicha. Tajribali referi. Nimasin desa uzoq yillardan beri faoliyat yuritib keladi ushbu mutaxassis. Birinchi raundga yakun yasalmoqda. Birinchi raundda albatta total ustunlik hamyurtimiz tarafida bo'ldi deb ayta olamiz. Nimalarni berishdi o'z shogirdlariga. Ikkinchi raund boshlandi. Egilib, chapga, tikka borma. Boshingni tut. Tikka borma. Oldin qo'lda faol ishladi. Yonga egilib. Lekin kuchakkasi sekin qisib kelmoqda Shohjahon va o'zining o'sha kuchli zarbasini yo'llashga harakat qildi. Lekin biroz o'sha muozaratni yo'qotdi-da, ya'ni zarbadan emas, o'zini. Klinch yaxshi, klinchdan ham shunday zarba bilan chiqib ketaverish kerak. Davom etamiz. Abdullayev oldinga boryapti, taqibni davom ettiryapti. Shu chap qo'lida o'tkazib oldi-yu, faqat biroz yelka qismiga tegdi-da. Bosh qismiga tegmadi shu zarba. Tekkanda menimcha xuddi mana shunday zarbani tayyorlayapti. Uni o'sha tashrif qog'oziga aylangan zarbalardan biri, ya'ni Shohjahon Abdullayevning chap qo'l kross zarbasi. Shoh bola, shuni ko'rsat, yana ko'rsat. Charchadi, ha. Klinchni juda yaxshi ushlar ekan Gana vakili. Давай. Nechta bo'ldi Ma'rufxo'ja? 5 ta bo'ldi. Turibdi hali. Qanaqa zarba o'tkazmoqchi? Bitta qo'shib. Mana chap qo'l yon tomondan yo'llangan zarbalar baribir mo'ljalga yetib boradi. Lekin ikkita zarbadan keyin Akonni qo'li anchagina pastga tushgan. Noto'g'ri bo'lsa ayting. Ya, to'g'ri, to'g'ri. Aha, ogohlantirish va jarima ochkosi bilan. Menimcha qo'l o'sha boks qo'l qopini ushlab olayotganda bir necha bor ushlab oldi. Qo'l tomondan yo'llangan zarba aniq. Lekin u qadar kuchli emasdi. Akon nimaga Shohjahonning o'ng qo'lini ushlab olayotganini ma'nosini tushundim. Hazilomuz oxirida Ahmadga chap qo'lda o'ziga yetarli zarba beryapsan, yo'q qo'yadi. Mana o'sha kuchli zarbalari Abdullayevni. Ochildi, yengil. Jep. Tayyorlayapti chap qo'lini. Mana, lekin yaxshi himoyalandi hozircha. Akon. Shohrux qanday o'qiladi bu? Akonmi, Akonmi? Har holda siz yaxshi bilasiz. Menimcha muxlislar tushunsa bo'ldi. Qulay sutni o'qiyveramiz. Hamma o'ziga qulay holatda o'qiyversin-da. Yaxshi, seriyalar Shohjahon davom ettirish kerak. Klinchda jon saqladi so'nggi 10 soniya va raund o'z yakuniga yetdi. Barchasini 3-raundga olib qo'ydi Abdullayev.
Sirojiddin Naimov hamda Ruslan To'lemayev kerakli ko'rsatmalarni berdi albatta Shohjahon Abdullayevga. Sal yengilroq ishlagin, sal yengilroq. Ha, mana shuni yengilroq, ha. Shunga qo'y. Shoh, o'sha ochildi, yengilroq ishlagin. Uchinchi raund ham xuddi birinchi, ikkinchi raund singari boshlandi. Ssenariy shu tarzda davom etyapti. Oldingi qo'lda masofani ushlashga harakat qilyapti Gana vakili, lekin yo'lini topolyapti. Abdullayev navbatdagi hujum. Yana kuchli zarba chap qo'lda tanaga yo'naltirildi bu safar. Top o'sha qidirgin. Jeb zarbalari yaxshi o'tyapti. Mana shu jeb zarbalari ishlayapti. Yana bir orqa qo'lda tanaga kuchli zarba. Uchinchisini yo'lladi Ma'rifxo'ja. Yana ikkitasi qoldi. Tobora bosimni oshirib boryapti Abdullayev. Birinchi holati. Bosh qulog'ini atrofiga. Давай. Oldinga boryapti hamyurtimiz. Bosimni davom ettiryapti. 1 soniyaga ham to'xtagani yo'q. Zarba o'tkazib bordi. Endi albatta bu professional boks. Zarba o'tkazishdan olamiz tanaga. Navbatdagisini urdi Ma'rifxo'ja. Hali tanaga urmadi lekin hozir. 3 ta hisoblatamiz yana. Bitta aniq zarba. Abdullayev yana jeb o'tkaza oldi bu safar. Akon Yana vakil anchagina tetik, o'zini himoya qila olyapti zarbalardan. Borda Ahmad akam aytib o'tdilar-ku, ular zarbaga ancha chidamli dosh bera oladigan bo'ladi. Bugun mazza qilib kalta yeyman deb kelgan bo'lsa kerak. Yana bir kuchli zarba bu safar ham himoyalana oldi. Akon menimcha endi o'sha burchakka olib borganda bosh qismiga zarba berish kerak Abdullayev, chunki yaxshi tanani yaxshi himoya qilyapti. Akon bosim taqib davom etadi. Abdullayev oldinga boryapti, hujumni amalga oshiryapti, lekin mo'ljal biroz noaniqda. Lekin navbatdagisi chap qo'l. Tartibda tutishga harakat qildi bu safar ham. Navbatdagisi vaqt to'sib qolyapti. Akonning baxtiga yaxshi ham klinch va mana bunday raund yakuni bor. Eslatib o'taman, ushbu jang 6 raund bo'lib o'tadi va biz 3 raundni tomosha qildik. Oldinda yana 3 ta raund turibdi. Mana takroriy lavhalar o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Aynan 4-raundda ham mana shunday zarbalarni albatta ko'rasiz. Sirojiddin Naimov mana bosib urish kerakligini uqtiryapti. E'tibor bering.
To'rtinchi raund boshlangan. Oldi qor komanda. Hammasi qordiga shontir birinchi. Qordiga shontir. Mana men aytgan tanaga zarba 5-chisimidi? 5-chisi edi. Gol tushib ketmadi, bir yo'l o'zi Bir yo'l tushib ketdi. Har holda taxminim to'g'rimi? Albatta. Aytaman, siz to'g'ri gapirasiz. Biz havaskor boks bo'yicha jahon chempionatini saqlaganmiz Ahmad aka bilan. Natijalarni oldindan taxmin qilib aytib berganman, lekin aksari to'g'ri chiqqan, tan oling. To'g'ri, albatta. Demak, ushbu jang 4-chi raund boshida yakuniga yetyapti. Shohjahon Abdullayev foydasiga. Va 5-tanaga qaqshatqich zarba jang taqdirini hal qilyapti, qadrli do'stlar. 5-ni endi bot-bot takrorlayverasiz. Ushbu g'alaba hamyurtimizning 5-professional karyerasiga 5-nokauti. Zarba ham 5 ta, nokaut ham 5 ta bo'ldi. Давайте поддержим боксеров! Ташкент! Mana qarang, qanaqa chiroyli nokaut edi. Ko'rish kerak buni. Ko'rish kerak. Men nima degandim? Demak, rasmiy jang g'olibi e'lon qilib beriladi hozir. Ganalik bokschini kutyapmiz. Ganalik bokschini mag'lubiyatlari qatoriga bitta nokaut yozib qo'ying. Yozdik. 3-chi mag'lubiyati ekan Ganalik. Bittasi nazarimda ochkolar hisobiga mag'lub bo'lgani. Birinchi nokautimi? Endi hozir qarab ko'ramiz. Demak, ikkita mag'lubiyat, bitta nokaut bor ekan. Bu ikkinchisi. Ha, qadrli teletomoshabinlar, Shohjahon Abdullayev o'zining navbatdagi g'alabasini rasmiy yozib qo'yapti. Demak, 7 ta g'alaba, 5 ta nokaut. Итак, в этом бою техническим нокаутом в 4-м раунде победу одержал Shohjahon Abdullayev, Узбекистан. Hozircha hakamlar qarorigacha bo'lgan keskin jangni ko'rmadik. Faqatgina nokautlar va muddatdan avvalgi g'alabalarni ko'ryapmiz. Albatta bu muxlislarga ham yoqadi. Oldinda bundan-da qiziq janglar bizni kutib turibdi. Eslatib o'taman, asosiy jangda Murodjon Ahmadaliyev Noel Moskvaga qarshi jang o'tkazadi va Noedan qabul qilib olingan mag'lubiyatni mana shu jangdagi g'alaba bilan yuvib ketishga harakat qiladi.